bismillahi rohmanir rohiym endi bir o'rinda to'g'ri shariatda ba'zi o'rinlarda kizibga ruxsat bergan joyi kelgan masalan jangda al harbu harbuhodia deganlarku rasululloh sallallohu alayhi vasallam jang xiyla deganlar va odamlar o'rtasini isloh qilishda kizibga ruxsat berganlar buni mana adabufratda boshqa kitoblarda sharhladik ikkita odam urushib qolgan unisuiga borib u i haqida yaxshi gaplarni gapirasiz o'zi unday demagan bo'lsa ham e sizni haqigizda yaxshi gumonda u kishi pushaymon bo'lib yotibdi siz bilan urushganiga deb sizni yaxshi ko'radi sizn haqigizda unday dedi siz haqigizda bunday dedi deb unga paxta qo'yasiz ya'ni eshitib bechorani ko'ngli yumshab ketadi u odam meni shunchalik yaxshi ko'radimi deydi yumshaydi sizga nisbatan ya'ni o'shanga nisbatan ana bu ikki kishini o'rtasida isloh qilish uchun kizibga ruxsat berilngan lekin bu ham ochiqchasiga kazzoblik qilmaysiz siz unda tavriya qilasiz ya'ni gap o'yini misol uchun ibrohim alayhissalom kim bu deyilsa singlim dedilarku xotinlarini singillarida de, dindagi yolg'on emas bu gap gap o'yini tavil qilib gapirasiz tavil degani ya'ni unga shu bir mujmal bilan ya'ni ijmol bilan gapirasiz shu har tomonga bursa bo'ladigan uslubda gapirasiz ya'ni bir odamga borib o'rtasini isloh qilmoqchi bo'lsangiz sizni yaxshi ko'radi u birodar deysiz maqsadi shunday bo'ladiki xo'p mo'min mo'minni baribir ozgina bo'lsa ham yaxshi ko'radiku to'g'rimi kofirchalik yomon ko'rmaydiku mo'min mo'minni ana shuni nazarda tutasiz tavil degani shu nimadir bir o'yin qilib gapirasiz ya'ni siz haqingizda yaxshi gumonda deysiz siz bilan bia hamfikru deysiz masalan ham fikr deganda shuni nazarda tutasizki olloh bir degan narsada ham fikrmi jannat do'zax payg'ambarga iymon aqida bir butunligi ham fikrmi ana shu narsarni nazarda tutasizda xuddi sizdek odam o'sha odam deysiz siz faqat tushunmayapsiz uni bir biringlarni tushunmayapsizlar sizlar bir xil sizlar gapiradigan gapinglar sizlarni deb mana ikkalalarni kelishtirasiz shunaqalib ya'ni maqsadingiz nima bo'ladi tavil qilasiz bu yerda ya'ni o'sha bir asoslarni nazarda tutasiz bir xilligida ochiq aytmaysiz ana shu nimalarda farqi borligini ammo sunnat hech qachon ochiqchasiga kazzoblikni muboh qilib kelmagan deyapti ya'ni qo'yib qo'yover kizibdi isloh bahonasida deb haligi beburt bo'lib kelishlikka shariat ijzot bermaydi u narsada chunki aksincha nafratlantiradi shariat ijozot bergan kiziblar gap o'yini qilish shama qilish doirasidagi kiziblar misol uchun qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam badr jangidan avval badrni atrofini ko'zdan kechirib yurganlar kofirlardan bir ma'lumot to'dalash uchun kofirlar haqida ya'ni nechi kishi ular qancha qurol yarog'i bor nima qilyapti shunda ashoblardan alohida uzoqroq ketib qoldilar yo'lda bitta chol uchrab qolganda rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ki, sen kimlardansan sen degan nima qilib yuribsan bu yerda deganda rasulullohga qarab tanimagan rasulullohni shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam men suv suvdanman men deganlar arablarda avvalgi kunda avvalgi zamonlarda shunaqangi qabilalar suv bo'yida yashaydigan qabilalar o'zlarini suvdanmiz deb nomlashgan bizda de masalan tog'danmiz deydiyu qayerliksiz desa tog'likmiz deydi yoki yani, mana vodiylikmiz deydi to'g'rimi aslida tog' vodiy degani bir joyni nomi emas tog' vodiy o'zimizni o'zbek tilida ham tog' vodiy shunga o'xshash arablarda shu suvni yaqinida odamlar yashagani uchun qayerdansan desa ko'pchilik suvdanmiz degan raslulloh sollallohu alayhi vasallam unda hozir suvdanmiz deganda haligi odam o'ylaganki bir suv degan o'sha joy bo'lganda suvlik joy o'sha yerdan degan narsani nazarda tutyapti xuddiki masalan vodiydanmiz deysizku qayrliksiz desa vodiylikman deysiz aslida vodiylik vodiy desa qayer nazarda tutinadi masalan andijon farg'ona marg'ilon o'sha yerlar vodiy desa sizni nazaringiz bizni masalan samarqandda ham bitta vodiy bor bunday pastlik dashga chiqsak ikki yuz metr uyimizdan nariroqda shunaqangi pastlik bor edi jarlik ya'ni o'ha nazarda turamanda qayereksiz desa vodiylikman deyman vodiylikmanda rostdan vodiy bor bizni uyimizni oldida ham yolg'on gapirganim gapir, yo'q men bu yerda gap o'yini deyiladi mana shu narsani rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shunaqa qilganar haligi chol rasulullohga qayrliksiz desa o'zlarini fosh qilib qo'ymaslik uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam ha o'sha suvlikman men deganlar maqsadlari u su, suvdan bo'lganku inson to'g'rimi suvlikda haqiqatdan inson suv bor jasadimizni mana yetmish foiz deyilnadimi inson jazai suvdan iborat ana shu gap o'yini deyiladi faqat ana shundi ham qarang qachon ishlatilinadi hozir rasululloh sallallohu alayhi vasallam kofirlarga ishlatyaptilar shu narsani ya'ni o'zlaridan zararni daf qilish uchun jang hiyla degan bobdan ishlatyaptilar bu narsani o'rganib olib musulmonlarni kalaka qilib yurilmaydi ustidan kulib ba'zi odamlar o'zicha ana shu narsalarni o'rganib olib odamga o'xshab undan bir narsa so'rayotgan bir musulmonni kalaka qilib o'tiradi aytdikku masalan patvo berishda hattoki shunaqa qilib kalaka qilib patvo beradi ba'zi odamlar supurgin tikka qilib qo'ysa nima bo'ladi desa bitta odam tikka turadi deydi ha bu ustidan kulishdan boshqa narsa emas uni bir odam bir saro mullaga savol beryapti siz kim rofldin haqida agar shubhasi bo'lsa kelsin joyiga o'tkazib qo'yaman debsiz hamma rofuuldin qilish haqidagi dalillarni men zo'r <laughs> bilaman debsiz ya'ni joyiga o'tkazib qo'yaman degani men mana keldim qani gaplashaylik rofullayden bo'yicha deyapti bir odam saroy mullaga chiqib endi bu ishini men yoqlamayman o'sha kishini ham shu qilib saroy mullaga chiqib rofuldn haqida gaplashishligini aytdikku bu narsa kerak emas saroy mulla bilan muammo hozir faqat rofuulayn masalasi emas ho'p mayli endi lekin shu odamni maqsadi tushunarliku siz hammani o'tqazib qo'yaman debsiz degani nimani nazarda tutyapti bu odam tushunarlik ki har qanday o'zbek tushunib turadi uni maqsadi nima edi ya'ni hammani yengib tashlayman demoqchi endi u saroy bilan nima deyapti unga qarab qarang siz menga qarang deyapti ha desa hozir tik turibsizmi o'tiribsizmi deyapti bechora odam ham soddaroq ekanda endi u kishi ham shekilli o'tiribman deyapti ko'rdizmi o'tqazib qo'ydim sizni deyapmi bo'ldi ketavering deyapti hozir bu odam qarang u kimni ustidan kulyapti u anai odamni ustidan kulyaptimi o'zini ustidan kulyaptimi o'zini ustidan kulyapti bu chunki o'zini ahmoqqa solyapti u tushunib turibdiku nima uzun demoqchiligini o'sha odamni u ochiqchasiga o'zini o'zi istehzo qilishdan boshqa narsa emas bu e aytmoqchimanki mana shunaqangi yolg'onchilikni musulmonni bir foydasiga musulmonga bir ishlatilmaydi bu narsani inson o'zidan bir zararni daf qilish uchun jang hiyla degan bobdan ana shunaqa narsadan ishlatiladi karaka qilish uchun ishlatilinmaydi bu mana hozir rasululloh sollallohu alayhi vasallam nasablarini xabar qilyaptilar o'sha so'ragan cholga qayerliksan desa suvliyman deyaptilar vodiylikman degandek ehtimollik gap bilan xabar qilyaptilar ya'ni har tomonga bursa bo'laddigan gap bilan u bechora so'ragan odam o'yladiki bechora deganimizdan maqsad ya'ni sodda demoqchimanda ya'ni ha o'sha bir suvga nisbat berilgan bir, bir qabiladan bo'lsa kerakda bu odam deb o'ylab qolavergan holbuki rasululloh sallallohu alayhi vassallamni maqsadlari inson suvdan yaratilinadi o'sha suvdanmiz biz demoqchi edilar demak ana yani, shu darajada o'z nasablarini maxfiy qilishga mubolag'a qildilar buni biz ketmon darslarda gapirgandik ana shu qani qayerdaksan ayt o'zingni nega berkitasan deydigan nodonlarga mana rasululloh ham o'zlarini berkitganlar bu birovdan qo'rqish degani emas odam din dushmanlarini shunaqangi chap berish uchun iloji yo'q shunday qiladi va xabarlarda lekin rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech yog'on gapirganlari yo'q hozir rost gapni gapirdilar suvdanlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam lekin u odam nazardatutyotgan suvda emas o'zlari nazarda tutayotgan suvdanlar xuddi shunga o'xshagan bir voqea mana abu abubakr sidiq roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hijrat qilib kelayotganlarida rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan arablar yo'lda abu bakrni tanishardi ko'p borib kelib safarlarda yurgan rasululloh salllohu alayhi vasallamni tanishmagan lekin eshitishgan bitta payg'ambar bor o'sha makkada chiqqan degan gapni eshitgan arablar agar rasulullohligini bilib qolishsa hozir qurashga ushlab olib borib berishi mumkin chunki yuzta tuya tikilgan rasululloh sallallohu alayhi vasallamni boshlariga tirikmi o'likmi olib kelinsa agar sun uchnabakr oziyala ahu rsullohsllou alayhi vasallam yashirishga majbur bo'lganlar yo'lda yashirib olib ketganlar madinagacha ya'ni Kem, olsa, adamlar, ki, kim agar ya, yo'lda uchrab qolsa abubakrni tanigan odamlar tabiiyki yoningdagi kim abbakir deb so'rashgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam tanishmaydi shunda rasululloh aytadilar e, abubakar roziyallohu anhu aytardilar ha menga yo'l ko'rsatuvchi bu deganlar so'ragan odamlar o'ylardiki haqiqiy yo'l ko'rsatuvchi ya'ni haligi yani, isquvar deyiladiku avvalgi zamonlarda hozirgi zamondagi mana bu navigator vazifasini ya'ni gps vazifasini odamlar bajargan yo'l topib bir joyga olib ketgan odamlarni hozirgi zamonda texnika orqali qilinyaptiku yo'l ko'rsatishliki ya'ni shunaqa odam adam. bu menga yo'lni ko'rsatib ketadigan odam degan odamlar ha yo'lni ko'rsatib bir joyga shomgami bir joyga olib ketyapti ekanda endi bu odamni deb o'ylashgan holbuki abubakr roziyallohu anhu maqsadlari oxirat yo'lini ko'rsatuvchi odam menga deganlar demak yolg'on gapirmaganlar to'g'rimi haqiqatdan rasululloh yo'l ko'rsatuvchida lekin ular o'ylayotgan yo'lni emas oiratni yo'lini ko'rsatuvchilar ana shu yerda mana hozir haligi o'zimizda aytgandek si ham kuymayapti kabob ham kuymayapti yolg'on ham gapirganlari yo'q va o'z navbatida vaziyatdan ham chiqib ketyaptilar shuning uchun ham inson iloji boricha ana shu paytlarda ham hattoki mana jang paytida kofirlar bilan muloqot paytida ham yolg'onni shu ikki tabaqasiga ko'ra ochib yubormaydi shunaqa yolg'on gapirish kerakki dinizga ham zarar qilmasin va nafsinizga ham zarar qilmasin shunaqa end eplash uchun endi insonda qobiliyat kerak ular ha, haqiqiy yo'lni ko'rsatishlikni nazarda tutardi abu abubakr rau bo'lsa yaxshilik yo'liga rasululloh sallallohu alayhi vasallam yetakchi ekanliklarini nazarda tutardilar bakr so'zlarida rost aytardilar maqsadlarini esa yashirardilar shuning uchun ham mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadisda aytganlar ana shunaqangi kinoya gaplarda yolg'ondan behojatlik bor ya'ni aqlingizni ishlatsangiz yolg'onga hojat qilmaydi gap o'yini qilib chiqib ketishi mumkin vaziyatdan yolg'ondan behojatlik bor degani shu umar roziyallohu anhudan ham keladi bunaqan rivoyat tariz qilsang deyaptilar tarizda ya'ni shu gap o'yini degani gapni aylantirish degani sen yolg'ondan iffatingni saqlashligingga yetarlicha yetarlicha imkoniyat bor deganlar ya'ni yolg'onga borishga hojat qolmaydi buni tafsirda ba'zi ulamolar uh, aytgan mana oyatda latuaizni bimanasitu deydilarku muso alayhissalom xizrga ya'ni men unutib qo'ydim endi meni jazolamang deydilarku maqsadlari shunda muso alayhissalomni unutmagan bo'lganlar aslida lekin o'sha taris qilib gapirganlar bu yerda ya'ni esdan chiqmagan o'zlarini o'sha unutgandek qilib qo'yganlar hizir u kishini haydab yubormasligi uchun unutdim deganda nimani maqsad qilganlar biz bilgan zehnini unutishni emas xato qilishni ya'ni xato qilish ham unutishda shuning uchun shu narsani maqsad qilib aytganlar i aytadilar al kalamu min an yusarraha fihi bil kazib so'zlashuv unda ochiq yolg'onni gapirilishligidan keng narsa deganlar ya'ni so'z qobiliyating bo'lsa seni ochiq yolg'on gapirishingga hojat qolmaydi so'zlashuv katta eshik katta narsa unda yolg'onga hojat qolmay so'zlashish imkoniyati bor endi albatta bu hammani qo'lidan kelmaydi shuning uchun bu kishi juda tor olidilar hozir yani, kizibdi hattoki o'sha jangda ham yoki odamlar o'rtasini isloh qilishda ham ochiq kizib ishlatmaslik kerak deyaptida bu kishi yani, tariz ishlatish kerak deyaptilar lə? yaxshi lekin bu hammani qo'lidan kelmaydida bu narsa odam juda gapdon bo'lishi kerak u uchun aqlli bo'lishi kerak hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ochiq aytganlar uch o'rinda kezib halol deganlar o'sha şey, odamlar o'rtasini isloh qilish jangda va er xotin o'rtasini isloh qilishda de yani. deyilgan shuning uchun ham bunda endi haligi qattiq olmaslik kerak umar so'zlaridan o'tdik ollohga qasam yaxshi ko'rasanmi desa bir xotin eriga qarab yoki er xotiniga qarab ha allohga qasam yaxshi ko'raman deyish kerak chunki mo'min mo'min -mu -mu yaxshi ko'radiku deganlar yomon ko'rmaydi baribir mo'min -mu mo'minni yani to'g'rimi ana shu nazarda tutib ollohga qasam yaxshi ko'raman deydi hattoki masalan haligi bir sahobalarni rivoyatlarida kelgan xotinlari ularni joriya bilan ushlab olganda nima qilayotganding desa shu yerda qasam ichib bo'lsa ham vaziyatdan chiqib ketgan bu narsalar dalilki isloh uchun zarar qilmaydi yolg'on gapirsa ham to'g'ri yaxshisi zimma bari bo'lishligi uchun tariz ishlatgan yaxshi lekin tarid olmasa odam shu yolg'on gapirsa ham isloh uchun yoki jangda zarar qilmaydi buni dalili mana rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarg musaylamatul kazzobni o'ldirib kelishlikda ochiq yolg'onlarni ishlatishga ruxsat berganlar janglarda ya'ni borib rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yomon ko'rgandek qilib ko'rsatib o'zini yolg'onmi bu ochiqchasiga musa kazzob kazob debmanmi nima kabil ashrof demoqchi edim kabil ashrof kabil ashrofni o'ldirishlikda muhammad muhamad maslama roziyallohu anhuga ochiq kiziblarda ishlatishga ruxsat berganlar u kishi borib bizga qarz berib tur mana odam jonga teydi bizdan pul so'raverib senga qaytarib beramiz degan ochiq yolg'on bular ana shularni ishlatib borib o'sha nimani kabil ashrofni kallasini uzib kelganlar mana shular ochiq dalil demak yolg'on gapirish jangda shunaqa paytlarda joiz